kun qayırtadan kenirta keladi. Sen şu ertangi kuningni ko'rolmasligi mumkin. Oqora odam ajratish juda qiyin. Insonni varro bilan qalam ol va dardini yoz. Hammasi boshqacha edi mahallada arkada u joyla hozir o'zgardi. Sal zamonaviylashdi. Kecha 18 yoshida meni boqqan bog'chapanmi ko'rdim. Salom bersam yig'lavordilar. 15-16 yoshgacha o'tkazgan joy maktab. Men hozir shu maktabni polasida turibman. Kecha sinfdoshlar bilan o'ynalgan futbolni sog'indim. Lekin vaqt orqaga qaytarolmayman. Maktab zinalari va burchidagi podvalda hamma tema o'sha yerdan boshlangandi. Tug'ilgan kuni maktabda mendan boshqasi kayf qila olmadi. Jekyll Chivas Regal meni esimda. Yana esimda meni sevgan yorimda men ko'rishganman u bilan faqat shu maktabim orqasida. Ne to bunaqa holat men erishmadim unga. Lekin erishdim bu savoli buni lablaridan. 15 yoshman yosh bola qulog'imda naushni ertalabdan kechgacha ichardim men o'zgarmasdim. Avtomatikki sevganim ergatda edi. So'nggi qo'ng'iroqdek rasm arxivimda qoldi. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi. Sen qachonki o'zgarib ko'chada yurish o'rgansang doim. Besh qo'l baravar emas sevgi uchramaydi. Baribir u qilsan esingga tushib azoblaydi. Qanaqa odamsan o'zingga prav o'zingga xonsan. Glavniy sobrini sotma do'stim o'zbeksan. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi. Sen qachonki o'zgarib ko'chada yurish o'rgansang doim. Besh qo'l baravar emas sevgi uchramaydi. Baribir u qilsan esingga tushib azoblaydi. Qanaqa odamsan o'zingga prav o'zingga xonsan. Glavniy sobrini sotma do'stim o'zbeksan. Hammanim nenasi hammaga har xil. Bugun tuyuladi yaxshi, ertasiga boshqacha. Bosamiz jigar, qadami birgalaydi. Dorini to'xtatmasang qichish boshlanar ekan badanda. Sotarkansan o'rtoni glavniysi oilani. U shu yuragingda qolgan qizga hech ham zor bo'lmagan. U xiyonat qiladi, vafodor emas. Qiyin paytda oldingda turmasa senga kerak emas u. Qara anonga, uyiga non olib kiryapti. U bolani ko'rganda sigaret chekib turgandi. Onani o'ylamadi, faqat g'ibatlar qildi. Ortiqcha gap gapir bo'lib boqdi. Zoya ketqazu ishlash kerakligida bizni put qidirib bizani do'st bilganlarni orqasidan urardu. Bu yarashmas ekan xoladendan yoki onendan yoki ko'chada okendan so'ra. Bu ko'chalardan uni topolmaymiz lekin qidiramiz jonimizni sog'inamiz. Uni unutmaymiz rasmlariga qarab termulamiz. O'shanda amallaymiz. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi. Sen qachonki o'zgarib ko'chada yurish o'rgansang doim. Besh qo'l baravar emas sevgi uchramaydi. Baribir u qilsan esingga tushib azoblaydi. Qanaqa odamsan o'zingga prav o'zingga xonsan. Glavniy sobrini sotma do'stim o'zbeksan. Qanaqa hayot bo'lsa ham unga ko'nikish kerak. Allohim beradi senga vafodor bo'lsang oilangga. Ona duosi amalga oshadi. Sen qachonki o'zgarib ko'chada yurish o'rgansang doim. Besh qo'l baravar emas sevgi uchramaydi. Baribir u qilsan esingga tushib azoblaydi. Qanaqa odamsan o'zingga prav o'zingga xonsan. Glavniy sobrini sotma do'stim o'zbeksan.